biz quyi sudlarga ham hammaga tushuntirish beramiz kengashlarni qarorini ustidan shikoyat qilib kelsa ham senatga bor deb aytmaymizda o'zimiz ham olaveramiz degan maslahatni va'da bergan edi lekin u vadaligicha qolib ketdi va amaliyotda afsuski juda ko'p murojaatlar o'zimga ham kelyapti kengashni qarorini ustidan borib sudga shikoyat qilib borsa sud olmayapti bor senatga bor deb orada vaqt o'tib ketib qolyapti endi biz ham keyin nima qilamiz to'plab hujjatni senatga yuboryapmiz lekin fuqaroni sudga murojaat qilish huquqi cheklab qo'yilyapti asli konstitutsiya bo'yicha mumkin lekin amalda shu muammo endi u prokuror ustidan shikoyatga o'xshagan hozir endi buni ham misol amalda ko'p surxondaryoda bir qator shu kengashlari qarorini bekor qilish protsesda ham o'zim shu murojaatlar bo'yicha ishlaganman o'shanda biz senatga yuborib senat adliya vaziri orqali boshqa o'rganib keyin qandaydir chora ko'ryaptiki qaroring noto'g'ri bekor qildi lekin endi tasavvur qiling nechta kengash bor bizda butun respublika bo'yicha 12 ta viloyat qoraqalpog'iston respublikasi bor toshkent shahar bor uni ichidagi tuman tumanlar kengashlari bor qancha qancha qaror dediiz endi? qancha qancha qarorlar chiqadi misol uchun buni hajmini oladigan bo'lsangiz senat ulgurmaydi uni qila olishiga doimiy ulgurishiga to'g'risi men o'zim ishonmayman qiynaladi shuning uchun lekin hududlarda sudlarimiz bor har birini baribir sud orqali ko'ra olish imkoniyati doim bo'lishi kerak lekin sud shuni to'g'ri aytsa hali ham shu biz murojaat qilib men aytmoqchi edimki va'da berguvdingizlar marhamat konstitutsiyani mana shu talabdan kelib chiqib kengashni qarorni ustidan shikoyat qilsa ham ko'rib chiqib kerak bo'lsa bekor qilish masalasini hal qilishinglar kerak sudlar bu konstitutsiyada belgilab qo'yilgan